근데 거기서 무서워하는 분이 있어? 중요 좀 있어. 아까도 들은 것 같은데 생각하시겠어. 그러니까 나는 스웨덴에 미신 올딘지 이렇게 되는 것은 아직 많아서 올트 일단 미리 파가다 아야스부터 마찬가지로부터 허허히 온 유스티팅이 뭐로 올린 게 많아서 허석 이렇게 들어 콜라는 게 로이팟 배려하면서 많은 쇼미 스타일에 톱실에서 믿다지 우리 이제 파가 제대로 뉴스티팅 제대로 날 위해 톱실에 제대로 뉴스티팅 아니 허석 스게 라커버치라는 사람의 카메라라는 스게 가라야 저기 주도고 크리티컬 아틀렛 인터넷에 내 말이야 많이 쓰겠어 뭐 스스로 университетизге 여기 온만 제대로 университетиге факат айлсын окуп келген талаба қанаға болады бұлар қосып абутрейнинг күні олай қарамызды оқайды бұларды бизнес тренинг бар бизнес тренинг бұны шақсы өз болған бұл Роберт Киосакині танымалдың асосынайды Богатый папа, Веди папа, китобыға асосынайды тренингдер үйіштіреміз Джим Коллинсның китобыға бар бұлар қосы Богатый папа, Веди папаны оқышты Вавилонның ең бой адамды оқын бөлішті, оның тақлиқты бөлдік. Әне енді қазан қысыларды ауылдан әрінде үші Гүтсі Күрейді китабы тұрыпты, деп көріністі. Ва ұнан кейін әріпті зор-зор китаблар тұрыпты. Әне енді, мәнші сауға сізді мәк деп жауап берген болар біз. Масалан, бізді көріп тұрген бошқа, фақат айлс бұларда таныта болады атмосфера и фақат айлс оқып келген бұларда таныта болады атмосфера и мен цитата қып қойғанмын бұларге абутуриенттік пайтада студенттік даярлан как будто уже студенті студенттік пайтада уже бизнес егесідей оқыған ва дипломы алып өзіңнің офисің үшін оқыған деген тілеген ақ мен агитациям шынан фикрі сталаға жоғай рахмат бұл мынанша орынды сауал Мана білесілам, ингіліс тіліні ілгері кәсіпті бетшәнді, тәржімалы боларды, лингвистті боларды, мысал үшін шақси тәржімалы, синхронды период қыла деген адамды боларды. Мана ақырғы 10 елді бәнінші ингіліс тілі кәсіп болмай болды. Чүнкі ингіліс тілді біліш, бұл нафас алышы енәрсі болып болды, де? Қанап қылып сіз бұны кәсіп ешіз өмін. Яғни, ингіліс тіліні біліш, бұл мәжбуриет, хаман мәжбуриет. Ilgari qani tarjimonni chaqirib bizga ingliz tiliga tarjima qilib bersin derdik hozir telefoningizni ochsangiz bironta ish qilolmaysiz ingliz tilisiz shuning uchun sizlar IELTS o'rganayotganingizda sizlar nafas olishni o'rganyapsizlar sizlar kasb o'rganayotganingizda yo'q bu o'sha nafas olish o'sha universitetga birinchi anaqasidan kirish osmonasidan kirishni o'rganyapsiz endi nimaga sizlarga biznes muhit yoki biznes fikrlash kerak yoshlikdan mana anaqalar bilan gaplashaman ko'p chet elda bo'lganda estoniyada mana estoniya sovet ittifoqini ko'rsa baltika mamlakatlar deyiladi bu yevropa bilan bizani o'rtamizdagi uchta kichkina mamlakat estoniya kichkinagina o'zi 2 million aholisi bor eng tadbirkorlik mamlakati deb hisoblanadi qarangki dunyo bo'yicha tadbirkorlik judayam rivojlangan estoniya nimaga it ham zo'r maktabdan o'rganishyapti ya'ni sizlar abituriyentlar ko'p hatto sizlarga ham kech biznes ya'ni yana ham oxiroq boshlashimiz kerak biznes bu hozirgi kunda hisob kitob biznes bu qaror qabul qilish hayotda to'g'ri qaror qabul qilish uchun biznes eng zo'r o'rgatadigan narsa chunki qaror qabul qilish bu xuddi bir matematikaga o'xshagan narsa sizlar qaror qabul qilishni o'rgansangiz hayotingizda eng zo'r narsa shu shuning uchun agar sizlarga mana biznes literaturalarni aytyapsiz biznes adabiyotda shular qaror qabul qilishni o'rgatadi ya'ni boshqaruvchilik qobiliyatlarini yetakchilik boshqaruvchilik hayotda hamma qismida kerak bo'ladi hozir judayam ko'p odamlarni bilamiz ular vrach o'qituvchi injener muhandis yo boshqa soha ikkinchi ta'lim turib biznesni o'rganishyapti butun dunyodagi tendensiya shunaqa nega unaqa qilyapsan san vrachsan ku desa aytyaptiki yo'q man vrachligimni bilaman lekin biznes to'g'risida manda tushuncha bo'lsa man ertaga o'zimni klinikamni ocholaman o'qituvchi aytyaptiki man biznesni o'rgansam ertaga maktab ocholaman deyapti tushunyapsizlarmi ya'ni siz qaysi kasb egasi bo'lmang ertaga biznes fikrlash bo'lsa sizda siz ertaga o'sha yo'nalishda biznes ocholasiz ko'p yo'lni ko'p narsani hozir mana sun'iy intellekt avtomatizatsiya robotizatsiya o'zgartirib tashladi deyishyapti lekin manimcha eng uzoq davomli ishlaydigan odam bu tadbirkor chunki u doimiy bir narsani o'ylab topadi shuning uchun sizlar albatta boshqalarga qaraganda katta imkoniyatli bo'ladi agar siz maktab davridan boshlab
biznes qaror qabul qilishni o'rgansangiz, moliya asoslarini, biznes reja qilishni boshlasangiz, ertaga shaxsiy oilaviy byudjetingizni ham boshqarishingiz kerak. Masalan, bu hamma hayotimizni taraflarida yordam beradigan biznes skills deydi, ya'ni bu soft skills, business skills bo'lsa, juda ham foydali, o'shaning uchun zo'r vaqtda, zo'r ko'p narsa bo'lsa, hamma biznesmen bo'lolmaydi. Bu tabiiy narsa. O'rta hisobda mamlakatda 10-20% biznesmen bo'lsa katta gap. Lekin biznes fikrlash hammada bo'lishi kerak. Boshqaruvchi fikrlash, hayotingizni boshqarishingizga ertaga zo'r yordamchi bo'ladi.